ha hammasi yaxshi lekin keling mana logotipi kattaroq qilamiz mana bu yozuvni qip qizil qilib bering deydi keyin orqani ko'm ko'k fun qilib bering deydi i keyin o'zi boshqarishni boshlaydida vodiydan namangandan o'n to'rt yoshimda chiqib ketib keyinchalik bu yerda kompyuterxonalarda ishlab maktabda qorovul bo'lib ishlab shunaqa qilib sekin sekin anaqa hayot ko'rganman mana mana shu jinsiy al jinsiy tarbiya tarbiya ha masalan shu narsani keo endi и keyin mana sizni deydi sizni oyingiz singiz bilan kamasutra haqida gaplashadimi deyapti de o'zbekistonning de. <laughs> <laughs> um, <laughs> buyuk dizayneri laziza akani chaqirib biza jinsiy tarbiya haqida gaplashyapmiz podkastimizda <laughs> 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 nima uchun masalan gruziya brend o'zbekiston brend emas chaqaloq tug'ilib <laughs> <laughs> qolib betxoveni eshitgim <laughs> kelyapti deb qololmaydiku biza oldingi ideologiya bilan hozirgi auditoriyani ololmaymizda bizani o'zbekistonda dizaynga bo'lgan muhtojlik bozorimiz qanchalik katta did did bu tug'mami yoki shakllanadimi ming dollar ajratgan ham e dizaynku ko'pku ko, ming dollar minglab tashkilotlar bor umuman dizaynga ish tushmasdan lekin biznesini qilayotgan Ma, man o'ylayman bu juda yam foydali tajriba bo'ladi odamlar <laughs> uchun chunki Uh, kritik fikrlashni rivojlantiradi mana shu narsa uh, uh. o'tgan 10 yillikda o'zbek madaniyatining vizual kodi yo'qolib bordi dizaynerlar brendlar hamda ijodkorlar o'z ishlarida stoklardagi tayyor naqshlardan foydalanib kelishdi lekin afsuski bu an'anaviy o'zbek naqshlari emas ma'lumki o'zbek naqshlari haqidagi bilimlar avloddan avlodga o'tib kelgan va bugungi kunda ushbu bilimlarni vizual tilda saqlab kelayotganlar ham amaliy san'at ustalaridir o'zbek o'zbekistondagi birinchi raqamli bank sanalgan tbc uzbekistan ushbu qimmatli naqshlarni bo'lajak avlodlarga yetkazish hamda mamlakat madaniy merosini saqlab qolish maqsadida mazkur naqshlarni raqamlashtirishga bel bog'ladi va professionallar jamoasini jalb etgan holda naqshlarning raqamli katalogini yaratdi 2021 yilning bahorida loyiha ishtirokchilari o'zbekiston shaharlari bo'ylab uyushtirilgan ekspeditsiya litseyga yo'l olishdi hamda milliy muzeylar madaniyat markazlari hamda ustaxonalarga tashrif buyurgan holda ko'plab naqshlarni raqamlashtirishga muvaffaq bo'lishdi ikki ming yigirma uchinchi yilning iyun oyida esa jamoa uchinchi ekspeditsiyani yakunladi bugungi kunda istagan foydalanuvchi tbc ornaments nuqta uz saytiga kirgan holda o'zbek milliy naqshlarining raqamli shaklidan foydalanishi mumkin ko'plab mahalliy kompaniyalar va brendlar ham ushbu naqshlardan foydalanishga ulgurishdi tbc ornaments loyihasi doirasida to'plangan naqshlar maktab darsliklariga kiritilibgina qolmay shahar festivallarining brend uchun ishlatildi loyiha haqida batafsil ma'lumotni video ostidan yoki video ostidagi havola orqali topishingiz mumkin bizada bir o'tgan yili parijda bir konferensiya bo'lgandi o'shanda man o'qigandimda tayyorlanish jarayonida ya'ni butun davlatni <coughs> kulturasi qanchalik darajada unga e'tibor qaratish kerak qanchalik darajada pul sarflash kerak i qanchalik darajada uni targ'ib qilish kerak masalan uh, o'rta osiyo markaziy osiyo deylika markaziy osiyoda yoki butun dunyoda deganday и e, savol tug'ilganda kerakmi kerak emasmi shu narsa deganday masalan hozir bizan popmi nima <laughs> koreyslarni <islani, k> -pop <laughs> hamma ko'radiyu to'g'rimi <laughs> masalan ma'lum davlat o'zini кульturasini butun uh, dunyoga targ'ib qilish uchun qanchalik harakat qilish kerak kerakmi kerak emasmi mana shu narsa degan anaqa bor edida masalan yaponlarni ham biza samuraylar nima uchun kelib chiqyaptiki sizni fikringizdan samuraylarni biza nima uchun oxo deb bilganmiz chunki uni targ'ib qilishgan bizaga to'g'rimi kinolarida yoki san'atida mana samuraylar geyshalar va mana shu nindalar yaponiya e, qadimgi madaniyatini bir parchasi rostdan ham yaponiyani e, mashhur qilib tashlagan yaponiyaga qiziqish paydo e, bo'lgan shu deb boshqa davlatlarda masalan g'arb davlatlarida ritsarlar bo'lgan ritsarlarni ham mm. o'zini madaniyati bor ular ham xuddi shunaqa ya'ni g'ururli kodeksi bor qanaqadir o'sha pa, pastkashligi qo'li tegmaydigan odamlarde ko'rsatilgan ular ham unaqa bo'lmagan aslida lekin shunaqa qilib tarab qilingani uchun mana shu riцarlarni madaniyatiga o'sha o'rta asrlardagi jangchilarni madaniyatiga ham qiziqish paydo bo'lgan man masalan o'shanga ham biroz qiziqardim qilich xohlardim kichkinaligimda kichkin ritarlardaki qilich bo'lsin deb xohlardim o'zi yosh bolalarni ahamiyat bersangiz nafaqat o'ynab uh, yurish uchun ya'ni jangga vaynushkani o'ynab yurish uchun qilichlarni xohlashadi aynan o'sha рыцаr bo'lish uchun anaqa samaraga o'xshash uchun o'shunaqa специальный anaqa qanaqadir qilichlarni xohlashadi man masalan kichkinaligimda uydagilarim um, eski uyimizni qurishayotgan paytda dodam manga прям специalно стройка paytida anaqa oddiy mana bunaqa cho'pli qilich emas mana bunaqa sabla qilib berganlar o'shani keyin man riцsarman deb o'zimcha anaqa hovlimizda zabor urib trenirovka qilardim masalan man ko'p o'ylaymanda hamma fikrlar ham o'zi mutloq emasku mana masalan yaqinda twitterda bitta mavzu rosa rosa muhokama qilindida ya'ni ma'lum o'zbek allomalari masalan ibn sino yoki boshqalar asli qanaqa bo'lgan ularni qarashlari tutgan yo'li qanaqa bo'lgan degan mavzu juda yam muhokama qilinadi ma'lum auditoriya misol uchun bitta fikrni uh, ilgari surgan bo'lsa uh, ma'lum auditoriya unga qarshi ya'ni yo'q <laughs> unaqa bo'lmagan degan fikrni ilgari surishdida masalan qanaqa nima deb o'ylaysiz uh, masalan mana hozir siz aytyapsizu samuraylar haqida to'g'rimi uh, samuraylar asli qanaqa bo'lgan degan qarash haqida biz qiziqmaymiz hamda No, bizaga berilayotgan produkti <laughs> obraz yoqyapti <akwattu> bizarga <laughs> ha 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 balki biza ham masalan man o'ylaymanda mana amir temur haqida qanaqadir filmlar man o'zim o'ylayman dizayner bo'lganim uchun amir temur haqida qanaqadir filmlar ishlangan biza amir temurni doim shonli shuhratli judayam xalqparvar uh, juda yam oliyjanob inson sifatida ko'rsatganmiz to'g'rimi a nima bo'ladi masalan aksincha ko'rsatsa masalan judayam bir qattiq qol judayam bir yovuz qilib ko'rsatsada dushmanini undan ham ko'ra yovuzroq qilib ko'rsatsa masalan bo'ladimi shunaqa qilsa что sizм dahshatli qahramonni qabul qilsangiz mana masalan уже o'zimni boshimdan ham o'tgan bu narsa jaloliddin manguberdini maktabda bizaga shu geroy qilib ko'rsatishardi har doim aytgancha jaloliddin manguberdini rasmiga mundoq qarasangiz chizilgan rasmiga qarasangiz orlanda blumga o'xshab ketadi judayam har doim oy bu ani пират карибского моря degin мужikku deb o'ylardim <laughs> <laughs> xullas har doim geрой deb ko'rsatilgan lekin mana biza gruziyaga sayr qilganimizda o'sha yerdagi gidlar bizaga jaloliddin mangu berdi juda judayam ko'p gruzinlarni qirib tashlagan ular uchun zlodeyda masalan hmm. ular uchun u qahramon emas u kishi boshqa taraflama ko'rsatib berishgan и e, o'sha payt o'ylamagan narsam ochilib ketdi разблокировка bo'lib ketdi o'sha payt miyamda rostdan ham anaqa qadimgi personajlarni qadimgi qahramonlarni bizani davlatni bir taraflama ko'rsatishadi va amir temurni ham masalan biz taraf aytganingizdek juda yam haligi uh -huh. qahramon qilib ko'rsatishadi ulug' odam deb ko'rsatishadi lekin um, yoshligimda epoha imperiya degan o'yin bo'lardi strategiya uh -huh. o'rta asrdagi janglar haqida zamокlar qurasiz там e, полkovoдdец e, bo'lasiz e, ana o'sha yerda amir temur haqida parcha ham bo'lardi har bir missiyani boshlashingizdan oldin u tarixga asoslangan o'yinni tarixni boshidan aytib berardi tamerlanni ya'ni amir temur tamerlan deyishadi tamerlanni judayam daxshat e, haligi anai troni borku tron o'zbekcha nima deyilardi taxt taxtini e, nima chereplardan odamlarni suyagidan qurgan deb ko'rsatib berishar de. edi biza <missiyana> masalan gollivud filmlarini ko'rsak qaysidir qahramon agar u shafqatsiz qahramon bo'lsa lekin u kinoda asosiy qahramon bo'ladigan bo'lsa uni dushmanlarini undan ham ko'ra shafqatsizroq qilib ko'rsatib kelishadi bo'ldi shu bilan yopilib ketadida masalan man o'ylaymanda nima uchun amir temur haqidagi kinoda amir temur masalan qaysidir jang sahnasida man kallamda aylanaveradi shu narsa agar kelajakda shu haqida film olinsa biza dizaynerskiy tomondan ham yordam bermoqchimiz masalan tasavvur qiling amir temur eng o'sha yovuz dushman bilan qaysidir qismida kurashyaptida oxirida shundoq kallasini uzyaptida olib turib otoryati u yoqda boshlar bilan qurilgan ani devor deyihg katta anaqa to'plami и таoy otyaptida xuddi mortal combatga o'xshab chuq turib kalla haligicha kirib qolyaptida keyin ko'zidan qon oqib chiqyapti mana shunaqa qilib ko'rsatsa misol ma, uchun ma'lum steretiplarni sindirib tashlasa bo'lmasmikin deb ko'p o'ylayman man o'ylayman bu juda judaham foydali tajriba bo'ladi odamlar uchun chunki uh, kritik fikrlashni rivojlantiradi mm, mana shu narsa xuddi shu narsa xuddi shu mm. narsa shablon bo'lmaydi keyin sizni ko'rgandaki masalan boshqalar ha demak boshqacharoq uh, o'ylasak bo'lar ekan boshqacharoq qilsak bo'lar ekan degan qarash uyg'onadida de? man shu uh, narsani tarafdoriman şuna... qahramonlarni <qadun>, shu taraflama ham ko'rsatish kerakligini chunki uh, bu masalan propagandaga qarshi bo'lishni tarbiyalaydi odamni ichida uh, agarda mana hattoki man ham kop katta kishi bo'lib turib jaloliddin manguber haqida manguberdi haqida mangu yomon o'ylamagan ekanmanda keyin gruziyaga borib ba, ha rostdan u ham oppoq qini oppoqqina bo'lmaganku deb fikrga kelib qoldim uh, agarda personajlarni ya'ni qahramonlarni yomon tarafini ham ya'ni shu odamiy tarafini ham ochib beradigan bo'lsak uh, immunitet paydo bo'ladi odamlarda odamlarda kimnidir faqat maqtashsa faqat ulug'lashsa e qo'ysanglarchi hech kim unaqa emasku hech kim faqat oppoq zo'r bo'lmaydiku deb immunitet paydo bo'ladi va kritik fikrlashni boshlaydi shunaqa shunaqa masalan mana troyada ham axiles bu yomon qahramonmi yo yaxshi qahramonmi o'shayerda işte yaxshi ko'rsatilgan yomon ham yomon ham yaxshi ham ya'ni qarang masalan biza ham o'zimizni qahramonlarimizni filmlarda boshqalarni ayovsiz o'ldirayotganini ham ko'rsatib turib lekin yaxshi qahramon mm -hmm. ekanligini ko'rsatib bera beraoamiz ya'ni amir temur o'sha odamni o'ldirib boshini suyagiga otib yuborgandan keyin ham yakunda misol uchun o'zbek o'zbekistonliklar uchun juda yam zo'r qahramon bo'lib shakllanishi mumkinu ил butun dunyo uchun demak qarang media uni qanaqa qanaqa ko'rsatib berayotganligi bu ham qaysidir ma'noda propagandada misol uchun faqat yuqoriroq darajadada kattaroq kengroq darajada o'shaning uchun masalan ko'p yozishadiyu misol uchun san'at chegara bilmasligi kerak deyishadiku o'sha qancha siz chegarasiz o'ylasangiz siz yaratayotgan san'at shuncha kuchli chiqadida boshqacha chiqadida o'ylaymanki hozirgi paytda mana shu ulug'lashga berilmaydigan agarda qanaqadir kino chiqsa uni zamonaviy auditoriya yaxshiroq qabul qiladi chunki hozirgi paytda mana odamzodi qadriyatlari qayeradir eshitib qoluvdim keyin shu singib ketgan o'zimga ham har doim ishlataman odamzodni hozirgi qadriyatlari yigirma birinchi asrda bu boshqa odamga ozor yetkazmaslik bo'ldi boshqa qadriyati yo'q xuddi shunaqa xuddi shunaqa masalan boyaginda biza shu uh, podkast oldidan gaplashib o'tirganimizda siz so'radingizku masalan bizani sohamizdan kelib chiqib mana rebrending nima uchun qilishadi o'zi asli kompaniyalar o'sha hmm. yerda masalan o'zi eng основаsi tagidagi osnovasi mana bozor o'zgaradiyu baribir to'g'rimi vaqt o'tadi masalan coca cola nechinchi yil chiqqan bir ming sakkiz yuz nechinchi yil chiqqan hmm. to'g'rimi yoki pepsi yoki boshqa kompaniyalar vaqt o'tgan sari bozor o'zgarib boradida и siz rebrending qilasiz ya'ni a, butun oshani o'zgartirasiz yangi bozorga moslashtirib ya'ni yangi auditoriyaga yangi sizga keladigan kliyentlarga moslashtirib o'zgartirasizda bu ham xuddi shunaqa narsada biza oldingi idealogiya e bilan hozirgi auditoriyani ololmaymizda buni tushunish kerak boya gaplashdikku misol uchun hozirgi bolalarga o'sha qo'yib berish kerak nima ko'rish nima qilishi xohlagan narsasini faqat boya umumiy qadriyatlar buzilmasligi kerakda manimcha ya'ni o'sha ma'lum umum xalq qadriyatlari borku odam o'ldirish yomon urish yomon misol uchun ma'lum shaxsiy sizni chegarangizni buzish misol uchun sizni fikrlaringiz sizni qarashlaringizga qarshi qanaqadir agressiya bildirish misol uchun odam tolerant bo'lsangiz va sizni qilayotgan ishingiz jamiyatga zarar keltirmayotgan bo'lsa va qonunni buzmayotgan bo'lsa qilaverish kerak o'sha narsani o'sha gapni qaytarsak yaxshi bo'ladi podkast uchun insta samka hmm. haqida gaplashayotgandik uh, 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 rossiyada hozir masalan insta instaсамкаni ashulalarini uh, ularga ular odamlarni eshitishga ruxsat berishmayapti chunki noto'g'ri qadriyatlarni singdiradi yoshlarga noto'g'ri narsani o'rgatadi deb ruxsat berishmayapti shunaqa lekin shu bilan birgalikda juda yam to'g'ri gapni aytdik odam yaxshi narsa nimaligini tushunishi uchun ya'ni qanaqadir yuqori san'at nimaligini tushunishi uchun pastki musor san'atni ham tushunib olish kerak bilish kerak bilish kerak masalan biza endi bir bir judayam bir hurmatli akaxon gapirgandide biz endi xohlaymizmi yo'qmi ru kontentni kuzatamizku to'g'rimi shu haligi endi sobiq ittifoqdan chiqqan bo'lganimiz uchun ko'z ochib ko'rganimizdeu odam umri davomida bitta kitob o'qigan bo'lsa shu bitta kitob o'sha sobiq ittifoqda ya'ni biza mana misol uchun mustaqillik farzandlari bo'lsak ham misol uchun mustaqillik davrni boshida uh, tug'ilgan bolalar ham misol uchun o'zbekistonda yashab rus tilini bilgani uchun rus kontentini ru kontentni kuzatadi to'g'rimi o'shanda uh, masalan uh, solishtiraverasizda o'zimizdagi holatlar bilan mana instasamka masalasida shunaqa uh, keys bo'lyaptiki ba'zi narsalar o'sha uh, ma'lum period o'tgungachami deb o'ylab qolamanda de. misol uchun mana ummonni bir ikkita ashulalarini oxirgi paytlar eshitdimda и man tushundim ummon qanaqa fenomen bo'lganda o'sha davrdada yoshlar uchun dahshatli darajadada hozir masalan stadionlarni to'ldirgan ummon to'g'rimi siz uni ko'rsangiz dahshatli anaqa bo'lganda hozir o'sha narsaga erishish qiyin misol uchun bitta arz chiqib turib viloyatlarga gastrol qilib stadionlarni to'ldirishi и u yoshlarni egallashi qiyinda masalan vaholanki kerak edi ummonga o'xshagan guruh chunki misol uchun bu davlatni da targ'iboti uchun ham kerak edida hmm. masalan ummon orqali yoshlarga nimadirni targ'ib qilish har qanaqa boshqa targ'ibdan ko'ra ha kuchliroq ta'sir o'tkazgan bo'lardi integratsiya ha tasavvur <laughs> qilyapsizmi masalan siz hozir qanaqadir davlat miqyosida qanaqadir yoshlar ana o'n to'rt yoshdan o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan oraliqdagi yoshlarga shu narsani targ'ib qilishimiz kerak deb olib qarasangiz ummon eng zo'r instrument bo'lgan вот o'shaning uchun ham bu davr ham o'tib ketadi hozir ummonni eshitganlar yigirma nechi mm -hmm. yosh o'n yil oldin ummon ko'tarilgan bo'lsa o'sha payt o'n olti yosh bo'lsa hozir yigirma olti yosh uylandi farzandi bor уsже boshqa narsani aytish umuman boshqa narsani eshitadi umuman boshqa joyda ishlaydi katta, katta. yuqoriroq narsalarni eshitadi misol uchun butun dunyo bo'ylab qanaqadir yevropada o'qib yurgan bo'lishi mumkinda bo, bu o'tib ketadigan period просто ruxsat berish kerak ha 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 mana mesela... masalan yosh bolalarga yosh bolalarni kontenti jinni g'indi bo'ladiku asosan masalan baby shark yoki ani vlad a четыре xullas youtubeda axlat axlat narsalarni ko'rib o'tirishadi lekin quvonch mirziyor aytgandek chaqaloq tug'ilib qolib betхovenni eshitgim kelyapti deb qololmaydiku betxovenni tushunishi uchun u axlat nimaligini ham birinchi tushunish kerak kerakda mundoq sekin ko'tarilish kerak i man ratatuydan ham ratatuy multfilmidan e, misol keltirgandim o'sha yerdagi kalamush boshida oilasi bilan birgalikda axlat yeb yurgani uchun axlat vaqti bilan axlat bu e, ta'msiz jinnicha e, ovqat ekanligini tushunib qoladida keyin yuqori e, oshxonaga yuqori kухняga qiziqishni boshlaydi yaxshi mahsulotlarni yegisi keladi yaxshi tamlarni tushunishni boshlaydi ko'p ota ona shu narsani tushunmaydiki agarda boshida mana palitrani hamma ranglarini bolaga berib ko'rmasangiz u palitrani ham tushunmaydi ya'ni qayerda yomon qayerda yaxshiligini tushuna olmaydi и bu hamma narsada mana masalan yaqinda bir voqea bo'ldi yozishdi o'n o'n to'rt yoshlimi o'n to'rt yoshli qiz homilador bo'lib qolgan va shu masala bo'yicha o'sha ovida shu narsa ko'rsatilib berildida keyin man twitterda yozdimda masalan ma'lum narsalarga dostup bo'lishi kerak ya'ni farzandlar bilan ona mayli qizlar bilan ona man aytmayman что o'zbeklarni qadriyatlari yoki urf odatlari прям муsorga chiqarib yuborish kerak demayman misol uchun qanaqadir degradatsiyaga olib keladigan ishlarni qilmaslik kerak masalan oilani degradatsiyaga olib keladigan ishlarni qilmaslik kerak Uh, masalan o'sha uh, qiz bilan uh, onasi yoki uh, uh, o'qituvchisi misol uchun uh, o'sha jinsiy tarbiya haqida gaplashishi okay bo'lishi kerakda uh, keyin misol uchun shu narsani yozsam keyinchalik audiochatga kirguvdim o'sha kuni judayam bir janjal bo'lib ketdida janjal bo'lib ketdi manai bittasi kiribdida yozib mana bunaqa deb yozyaptida de? masalan o'sha uh, qiz bilan jinsiy tarbiya ya'ni boya aytganingizdak yomon narsa ham hayotda mavjud ekanligini tushuntirish kerakda mana qiziga masalan o'n to'rt yoshida e, masalan shunaqa narsalar borligi qizda balog'at yoshida uni tanasi bilan bog'liq o'zgarishlar e, bo'layotganini tushuntirishi va u nimaga olib kelishi qanaqa o'sha paytda qizni e, xohish istaklari qanaqa jumbushga kelishi va uni qanday misol uchun tartibga solay olish mumkinligi haqida gaplashish bu yaxshi narsada chunki u qachonki u narsani bilmasdan birdaniga o'sha holatga tushib qolganida u o'zini boshqara olmay qoladiolishmumkin juda yam to'g'ri shu narsani yozganimizda misol uchun bir kishi kiryaptida mana sizni deydi sizni oyingiz singiyngiz bilan kamasutra haqida gaplashadimi deyapti

asosan faqat o'zbeklar bo'lgan boshqa millatlar kamida o'tdi va masalan rus gruppa bo'lsa ham faqat o'zbeklar bo'lgan ichida ana o'sha yerda tushunganmanki o'sha yerda mana pubertat boshlangan hammada qizlar ham sekin sekin bolalarga qiziqishni boshlagan конкретно qiziqishni boshlagan bolalar ham qizlarga уже давно qiziq bo'lgan o'sha paytda o'shayerda ko'rganman yoshlar qanaqa oilada tarbiyalanmasin o'zbek o'zbek oilada tarbiyalanadi o'zbek jamiyatda yashaydimi baribir bekitib o'sha narsalarni qilishadi chunki atrofimda deyarli bir ellik foiz oltmish foiz balki qolganlarni shunchaki man bilmaganman hamma bildirmasdan bir biriga там sekin sekin anaqa padezdlarga kirib anaqa yoki litseyni o'zida baribir qanaqadir jinsiy aloqa bilan shug'ullanardi hamma shunaqa masalan mana bunaqa keyslarni eshitasizmi farzand nimadir qilib qo'yadida uni ota onasiga bildirmaslik uchun undan ham yomon narsaga tayyor bo'ladi irozi bo'ladida masalan biza birinchi navbatda o'sha masalan man keyin juda ko'p o'ylaymanda mana o'zim ham o'n to'rt yoshimda uydan chiqib ketganmanda misol viloyatliman vodiydan namangandan o'n to'rt yoshimda chiqib ketib keyinchalik bu yerda kompyuterxonalarda ishlab maktabda qorovul bo'lib ishlab shunaqa qilib sekin sekin anaqa hayot ko'rganman lekin judayam ko'p anaqani mani hayotimga va qarashlarimga ta'sir ko'rsatgan bu ham oila ham ko'chaham siz ikkala tarafni ham то есть bir tarafni siqib qo'ya qo'yaolmaysizda ya'ni siz qancha o'zizni farzandingizni anaqaga olsangiz ham o'rashga harakat qilsangiz ham baribir ko'chada o'qishda maktabda boshqa narsalarni ham ko'radida eng yaxshi narsa mana shu narsa mavjud ekanligini farzandingizga o'zigiz aytishingiz aytsangiz keyin o'sha narsa sodir bo'layotgan paytda masalan qizingizga ham masalan onasi mana shu narsa bolalar mana bunaqa qilshga harakat qiladi agar mana bunaqa qilayotgan bo'lsa demak u faqat shu narsani xohlayapti deb tushuntirsa qiz o'sha narsaga duch kelganda yoki o'sha narsa sodir bo'layotgan paytda bu bo, yaxshilikka olib kelmasligini va faqat bledi. masalan ha undan faqat mana shu jinsiy aloqani xohlashayotganligini sezadi biladi va qanaqadir o'zi uchun qanaqadir xato qilib qo'ymaydi shunaqa agar o'zi uchun bu narsani xato deb hisoblasa shunaqa shunaqa kechagina o'sha twitterda bitta video tashlashdi ya'ni o'sha harasment haqida ya'ni yosh qizlarga tegajonlik qilish bo'yichada hmm. bitta o'qituvchi o'rgatyapti masalan ə, gimnastika ekan badiiy gimnastika bo'yicha endi o'sha ruslardan olingan o'n uch yoshli qizga o'rgatyapti agar sani ustozing trenering nimadir ko'rsatayotgan bo'lsa va sani qo'lingni badaningni ushlab nimadir ko'rsatayotgan bo'lsa agarda bu sanga noqulaylik tug'dirayotgan bo'lsa va sen hisoblaysan u seni qanaqadir shu paypaslayotgan deb hisoblasang buni ochiq aytgin ya'ni qanaqa qilasan qo'lini olib olasan qo'lini olasanda sizni mani mana shu joyimni ushlayotganiniz şey manga yoqmayapti deb aytasan deyaptida de, ya'ni o'rgatyapti bu mana mana shu jinsiy aloqa jinsiy tarbiya tarbiya ha masalan shu narsani uni narsaniuni kesbuboriz endi и keyin keyin aytyaptiki mana mana shu narsa mana shu narsa deyapti sanga noqulay aytsa shunaqa bizada mana shu narsani ota onasiga aytsa qo'rqadi aytishdan qo'rqadi yoki bo'lmasam mani o'ldiradi onam deydi masalan ne? ha ha man juda yam katta muammo qizlar ostidan ham juda ham ko'plar paydo bo'ladi masalan zo'rlagan bo'lishadi ularni yoki mana shunaqa qanaqadir o'qituvchilar domlalar ularni teggan bo'ladida ular man ota onam nima deyishdan qo'rqqanman o'shanga hech kimga aytmadim deb keyin chiqib keladi bir necha yil o'tib unaqa rozi bo'ladi shu narsani aytib bergani aslida agarda ha mana mana shu yerdan teyish mana mana shu yerdan teyish bu noto'g'ri narsa sani boshqa odamlar bu yog'ingdan teyishi teyishi mumkin emas deb tushuntirib bersa ona ha ona masalan farzandiga qizim mana san katta bo'lding u joy mana musiqa kursiga boryapsan yoki boshqa joyga boryapsan agarda mabodo sani atrofingda shunaqa odam chiqib turib sani uyoq bu yog'ingga tegadigan bo'lsa darrov manga aytgin biza uni jazolaymiz bu normal holat hozir hech kimga ishonib bo'lmaydi deb shuni tushuntirib qo'ysa keyin borib shunaqa holatga uchraganda yugurib kelib aytadida onasiga chunki u onasini o'ziga nisbatan ish ishonasida ishonchi his qiladida mana shu narsa muhim narsa ha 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 mayli vale. mana shu jinsiy tarbiya

jinsiy uh, tarbiyani jinsiy tarbiyani kamasutra bilan yoki biror bir porno saytlar bilan uh, tenglashtirish shu o'zi shu odamni nosog'lom ekanligini ko'rsatadida ha, ha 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 o'zi ham shu narsalarni shuni ko'rsatadi <laughs> buyuk o'zbekistonning buyuk dizayneri laziza akani chaqirib biza jinsiy <laughs> tarbiya haqida gaplashyapmiz podkastimizda aslida <laughs> aslida dizayn haqida gaplashmoqchi edik aslida mavzu boshqa taraflama ketishi kerak edi layza akani tasnif degan dizaynerlarni o'qitadigan muassasalari mavjud maktab va studiya mavjud maktab va studiyalari mavjud shu bilan birgalikda o'zligisiz ham mahsulot chiqarishadi ya'ni dizayn bo'yicha mahsulot chiqarishadi juda judayam zo'r dizaynlarni chiqarishadi agarda ko'rgan bo'lsanglar texno ham bitta katta introsi bor три d intro vahmali zo'r intro uni oddiy videolarimiz uchun ishlatish ham жалк o'shanga faqat katta выпускlarda ishlatamiz uni layz aka boshchiliklarida yasalingan va Uh, agarda dizayn mavzusiga qaytadigan bo'lsak mana qahramonlar haqida gaplashyotgandik uh, davlatni qanaqadir qiziqarli madaniyat media orqali davlatni targ'ib qilish populyarizatsiya qilish haqida gaplashyotgandik shu payt o'ylab qoldim mana yaponiyada samuraylar bor uh, g'arbiy davlatlarda yevropa davlatlarida ritserlar bo'lgan hokazolar uh, bo'lgan uh, o'zbekistonda mana mayli u payt o'tib ketdi haligi o'rta asrlarni populyarizatsiya qilish payti o'tib ketdi уже ulgurmadik hozir nima orqali qanaqa dizayn yechim dizaynerskiy yechim orqali o'zbekistonni populyarizatsiya qilishimiz mumkin oho bu endi judayam nima deydi keng e, o'tirib o'ylaydigan savol lekin ba'zi masalalar bor misol uchun biza mana siz ham men ham ko'p misol uchun chetga chiqib turamiz misol uchun gruziyaga boramiz man birinchi marta gruziyaga borganimda ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'ylaganmanda mana masalan gruziyaga borsa ha tabiati bor ha dengiz bor to'g'rimi lekin misol uchun tarixiy obidalariga to'xtaladigan bo'lsak o'zbekistondagi tarixiy obidalar misol uchun karrasiga kuchlida zyanikidand misol uchun siz o'sha Uh, uh, go'ra amirga kirsangiz yoki o'sha shohizindaga kirsangiz registon yoki o'sha uh, xivadagi e, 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 chanqalaga kirsangiz dahshatde ichkaridan kuchli mana biz ichkaridan ko'ramiz biz uchun rostdan kuchli ko'rinadi zo'r ko'rinadi qiziqarli ko'rinadi lekin shu jahonga targ'ib qilolmayapmiz ha ha savol shunda man shunga olib kelyotgandim hozir aytmoqchimanki nima uchun masalan gruziya brend o'zbekiston uh, brend emas nima uchun nima uchun masalan biza shunchalik tarixiy qiziq anaqalarga ega bo'lib turib joylarga ega bo'lib turib shuni ko'rsatib berolmaymiz man juda yam ko'p o'ylayman shu haqida judayam ko'p o'ylayman masalan siz hozir oddiy misol uh, youtubega kirib o'zbekiston uh, haqida uh, bu narsa ko'raman desangiz uh -huh. shu narsa ham yo'qda oddiy misol bizda hatto dron uchirish ham mumkin emasda masalan man xohlayman man xohlayman shundoq turib ertalab soat oltida narsalarimni hamma mashinaga solib turib dronlarni solib turib borib ich anqalaga ko'tarib zo'r ya'ni bor lekin juda yam kam haligi ruxsat berilganlari bor qarang ikkita joy mani bilishim bo'yicha ikkita joyda ruxsat berilgan birinchisi bu mtrkda mm -hmm. milliy teleradiokompaniyada ishlasangiz va u yerda sizni o'sha narsaga ruxsatnomangiz bo'lsa ikkinchisi kadastrda ishlasangiz hmm. kadastrda ishlaz qaysidir <laughs> diniy muassasada ham balki bo'lishi mumkin lekin u yerda mana misol uchun mtrka bo'lsa bitta ikkita yo uchta o'sha işte, dron uchiradigan odam bo'ladi faqat ularga berilgan bo'ladi o'zi asli ularga chiqib turib siz unga коммерческий taklif bilan chiqishingiz ham g'alati o'zi aslidada mayli endi shunaqa qilinar yoki kadastrda ishlaydigan odamda unga chiqib turib mani to'yim bor edi dron uchirib bein <laughs> xorazmda <laughs> ikki yuz dollar beraman deyishingiz ham g'alatida tushunyapsizmi o'shaning uchun mana shunaqa narsalarga ruxsat beribvuborverish kerak ruxsat beribueris kerak masan man bilmayan uh, uh, uh. uh, oru oru man sizni savolingiz umumiy savoligizga qaytadigan man bilmayman u judayam keng savol va og'ir savol so qanaqa qilib man haligacha o'zimga o'zim savol so bermaman qanaqa qilib o'zbekiston masalan gruziya brend o'zbekiston brend emas nimaga nima uchun biza o'zbekiston Vahol, vaholangsiz agarda o'zbekistonda yetarli asos yo'q deganingizda ham bunga qo'shilmasdimda chunki misol uchun man o'zbekistonni hamma tumanida bo'lganmanda o'sha andijondan tortib qoraqalpog'iston mo'ynoq dengizgacha bo'lganmanda de. и e, judayam uh, zo'r joylar bor o'zbekistonni judayam zo'r joylar borda tarixiy obidalarni gapirmayapman undan boshqa ham zo'r haligi uh, turizmni qiziqtirsa bo'ladigan turistlarni qiziqtirsa bo'ladigan anaqa borda и keyin man oldin o'ylardimda yoshligimda nimaga o'zbekistonda faqat qariyalar keladi qariya, qariya turistlar keladi deb keyin katta bo'lib o'zimcha o'yladim ha to'g'rimi noto'g'rimi bilmayman chunki o'zbekistonda tungi hayot ham yo'qda yoshlarni yoshlarni jalb qiladigan hayot yo'q tushunyapsizmi man mana shunaqa hali xulosaga keldimda masalan biza man birinchi marta xivaga o'sha endi tungi hayot bor jincha tungi hayot a a hat ha yana misol uchun ba'zilar chiqib tungi hayot kerakmi bizga fohishalik deb tashlamasin mm. yo'q man tungi hayot deganda shu yoshlarga qiziq bo'lgan anavi o'sha uh, nima deydi de kommuniti bo'ladiyu mundoq o'tirib <imitra> uh, anqa bemalol uh, anavi uh, isqirt atmosferasiz ha, ha ha masalan anaqaga borganimda bir o'sha uh, gruziyada uh, Gruz uh, Gruz uh, bitta zavod bor edida nomini esimdan chiqarib qo'ydim o'sha zavodga yurib boramiz deyishdi kechki paytda и e katta shu tashlandiq zavodni olishgan ekanda butun birinchi etaj ikkinchi etai etajlar ekan koworking qilgan ekanda borganmiz ha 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 anaqa kirishda yana anaqa jiguli turadi no, chizib tashlashgan ustini bundoq ichiga kirsangiz hamma birinchi ikkinchi etajda kingn hovlisiga o'tsangiz takoй bochkalarni bo qo'yib qo'ygan yoshlar borganmiz borganmiz kafelar qilib qo'yganda zo'r atmosferada zo'r atmosfera qilib qo'ygan misol uchun yoshlar o'sha yerda ko'rishib suhbatlashib gaplashib qanaqadir nimadirlarni yaratishga harakat qiladida hech bo'lmasa fikr almashadi bol odam yoshlarni o'sha yerga tortadi o'zigada mana shunaqa hayot yo'qda biza qarang siz bilan biza gruziyaga borib o'sha turist sifatida o'sha joyga boryapmiz kechki soat o'n ikkida bir birimizga qarayapmiz aytyapmiz bolalarga o'nda o'n birdada qaterga borib bundoq do'stona o'tirsa bo'ladi dea o'sha yerga boryapmiz anaqaga bordik xivaga bordik chanqillada chanqil ichidan mehmonxona oldik o'sha yerda turibmizda chanqildan kechki payt aptekaga chiqadigan bo'ldik soat o'n birmi o'n yarim shahar shundoq uxlaganda ha buxoroda ham shunaqa buxoroda ham shunaqa samarqandda ham samarqanda uncha emas lekin buxoroda ham shunaqa chiqasiz qorong'i оa hamma bo'ldi ketyapti hammaanvi o'zigizni ham kayfiyatingiz yo'q bo'lib ketadi anaqa aylanadigan kayfiyat ham yo'q bo'ladi даже sal xavfli his qilasiz o'zingizni чhетоб hech qanaqa odamlar yuryotgani yo'q tinchgina mana mehmonxonaga qaytib kela qolay deysiz shunaqa shunaqa mana a mavzuga qaytib keladigan bo'lsak targ'ib qilish uchun instrumentlarimiz lekin bor mana masalan nimadir targ'ib qilmoqchi bo'lsak kiyimlarimiz liboslarimiz do'ppi anaqalar bor e, naqshlar bor taomlar bor e, o'zimizni musiqamiz bor uh -huh. lekin mana shu narsalarni qanaqadir to'g'ri ishlatolmayapmiz targ'ib qilish uchun shunaqa hozir lekin e, bitta narsani aytib o'taman mana naqshlarimiz bor e, unaqa naqshlar hamma yoqda ham yo'q shunaqa bitta yaxshi proyekt bor shu ornamentsmi ha ornaments uh -huh. hamma yoqda targ'ib qilish uh -huh. uchun uh mana feruza akalar ekspeditsiya qilib butun o'zbekiston bo'ylab borib har bir viloyatni har bir regionimizni naqshlarini alohida rasmga olib raqamlashtirib tbc ornaments loyihasi saytiga o'tkazib qo'yishgan u yerda istalgan odamingiz bemalol xohlagan naqshini yuklab olib uni mediada qanaqadir qanaqadir usullar bilan ishlatsa bo'ladi undan 3 d modellar yasaydimi uni nimadir bezash uchun ishlatadimi biz o'zimiz studiyada man o'zim скachat qilib unda rosa ko'p ishlatib otkrыткаlar yasab sotdima zo'r loyiha mana bor narsamizni bor aqa tarixiy qanaqadir omillarimizni madaniyatimizni parchasini raqamlashtirib qo'yib butun dunyoga bemalol bepul ko'rinishda beribyuohati mana ishlatinglar deb shunaqa lekin boshqa taraflama boshqa mana shu instrumentlarimizni qanaqa ishlatishimiz mumkinligini manga ham xayolimga kelmayapti to'g'risini aytsam man o'ylayman uh, mana bunaqa narsada biza uh, bir narsa qilib ko'rdik orada o'sha uh, lokatsiya uzba degan proyekt qildikda de, uh, arashan bilan yangi yangibodni ko'rsatdikda de, arashan degan o'zbekistonda ko'l cool bor agar bilasizmi bilmaysizmi u o'sha angrendan agar angrendan yursangiz o'zi bitta yo'l bor agarda siz chorvadan yuradigan bo'lsangiz vertolyotda o'tishingiz kerak boshqa yo'l yo'q angrendan to'rt soatlik nevada yurishingiz kerak u tog'ni eng tepasida o'rtasida qor erib tushgan suv bor man shu anaqani berayotganda qirqib o'shani beri bo'ladi biz vertolyotda o'tganmizda ko'rsatganmiz man o'ylayman hayotimda misol uchun o'zim uchun xulosa qilganimda bir nechta işte, yaxshi ishlarim bor o'zimni ko'nglim to'ladigan bu birinchisi suv haqida qilgan proyektimiz ikkinchisi orol haqida qilgan proyektimiz i uchinchisi shu arashan ko'li haqida qilgan proyektimiz u yerda man o'zim suzganman u yerda de, ko'ldada cool, dronda ko'rsatganmiz juda yam chiroyli chiqqandi и e, yaxshi kontent qilganmizda biz uni <coughs> lokatsiya loatsiyzbga bitta kanal ochib yangi kanal ochib turib joylaganimizda qirq minglion rosmотр bo'lganda rosa zo'r kommentariyalar yozishgan man xursand bo'lganmanda keyin biza sh uch to'rtta tashkilotlarga chiqqanmiz an mana shunaqa proyekt qildik lokatsiya uzb sizlarnikimi и shunaqa telegram kanali ham bor anaqasi ham bor и shunaqa proyekt qildik mana mana shu narsani na hech bo'lmasa shuni bir homiylikda ishlaylik shuni hech bo'lmasa xarajatlariga yordamlashinglar deganimizda ham hech kimga qiziq bo'lmadi absolyut hech kimga qiziq bo'lmadi biza hozir endi o'zimiz ikkinchisini olmoqchimiz o'zimizni ambitsiyamiz bilan nahotki hech kimga qiziq bo'lmadi yo'q qiziqmasdi lekin masalan agarda siz qiziqmas deganim ya'ni o'sha o'zbekistonni brend sifatida biz taklif qildik ya'ni har bitta qismini aydar aydarko'lla yoki boshqa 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 misol uchun surxondaryolarga borib dronni ko'tarib zo'r qilib a mirovoy klassda ko'rsatib bera olamiz degan juda e, ham qiziq bo'lyaptida bomba bomba uh, tomoshabinlar ba'zi birlari bilmasa aytib qo'yamiz lokatsiya uzb bu loyiha telegram kanali ham bor u yerda masalan o'zbekistonni eng zo'r joylarini eng zo'r lokatsiyalarini akalar mana mana shunaqa joy bor deb rasmlarni videolarni qo'yishadida shu bilan birgalikda tagida lokatsiyasini ham tashlab ketishadi qidirib o'tirmasligiglar uchun uh ya'ni u ko'rinishi mana bunaqa ekan deb ko'rasizlar водопaд bor ekan yoki manashunaqa mana shunaqa tog' bor ekan deb ko'rasizlar сrazu lokatsiyasi ham tagida biriktirilgan bo'ladi bemalol karta bo'yicha borib kelsanglar bo'ladi o'sha yoqqa judayam zo'r loyiha bu mana mana shuni o'ylaymanki jahon miqyosida ham popularizatsiya qilish mumkin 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 masalan o'sha o'shanda bizani ambitsiyamiz qanaqa edi umuman boshqacha yondoshib shu narsaga и sha yarim soatlik qirq minutlik выpusklar qilmoqchi edikda lekin juda yam xarajatli bo'lib ketib qoldi masalan biz o'shanda vertolyot gaplashganmiz chorvoqdan u vertolyotni ham ko'rsatmoqchi edida mm. tog' to'qimalari boru o'sha tovuqlarni mundoy videoga olib ko'rsatganmizda i uni gaplashganmiz arendaga olganmiz u vertolyotni xarajati keyin butun jamoa muharrir operator rejissyor hammasi borib bir bilmayman bir oltmish yetmish million rasxod bo'lgan boygi narsagada mm. endi hech qayerdan yo'q расход baribir kam qiyin endi hozir mana ikkinchi son keyin bir ikkita joylarga taklif qildik xullas hech qanaqa anaqa bo'lgani yo'q hozir endi o'zimiz коммерческий bir ikkita haligi xususiy tashkilotlarga taklif qildik ular qiziqish bildirishdi ozgina bir tarafini qoplaymiz deyishyapti keyingi sonlarni olmoqchimiz man o'ylashim bo'yicha bu an mana tbc tbc ornamenт chiqarganku boshqa banklar ham o'ylashim bo'yicha qiziqib qolishi mumkin как Uh, uh, cultural responsibility madaniy kultur madaniyat corporate social responsibility o'sha o'sha taraflama qaysidir qo'llab quvvatlab yuorsa kerak va bitta taklifim bor anaqa tiktoklarda qisqa qisqa videolar chiqadiku this is uzbekistan deb zo'r zo'r joylari ko'rsatilib ketadiku o'ylashim bo'yicha agarda tiktokda loyiha ochsanglar stranitsa ochsanglar har bir shunaqa qaysidir zo'r joyi this is in uzbekistan deb munda taxtatax deb muzika tagiga chiqsada и tagida yozib ketsanglar lokatsiyasi havo bo'yicha o'tsanglar lokatsiyasi bor deb anaqa qilsanglar tarqalib ketadi o'ylashim bo'yicha nafaqat o'zbekistonni boshqalarda ham o lokatsiyasi bor ekan deb odamlarni путешественник kirib bosadi keyin bo'ladi bo'ladi masalan qarang man bir sayohat qilishni yaxshi ko'ramanda o'zim ma'lum joylarga borganman sayohat qilganman Uh, manoxirgi ikki yil ichida yevropaga ge borib keldim ikki marta u uh, yerda rend carga mashina olib butun mm. yevropani aylanib keldim o'zimga mm -hmm. o'zimga qiziq bo'lgan ma'lum mavzular borda bu o'sha shaharsozlik o'sha uh, shahar sheher, infrastrukturasi uh, yo'llar parking avto mm -hmm. hammasi qiziq man sha kuzatib anaqa qilib keldimda и uh, uh, man har safar biror joyga boradigan vaqtim o'sha shaharga boradigan bo'lsam man youtubedan o'sha shahar haqida bitta yaxshi chiroyli bitta sonni ko'raman qirq hmm. daqiqalik bo'lsa boshidan oxirigacha tasavvur paydo bo'lishi uchun plyus ana endi o'zbekistonga kelmoqchi bo'lgan odam misol uchun namanganga bormoqchi yoki surxondaryoga yoki yo, termizga bormoqchi nimadir kontent bo'lishi kerakda nimadir kontent bo'lishi kerak agarda masalan davlat o'zi yordam bermasa bu narsaga xalaqit ham bermaslik kerak mana misol uchun dron biz uchun doim og'riqli mavzu biz misol uchun doim o'sha dron ko'targanimizda majbur bo'lamiz o'sha anaqasi ruxsatnomasi bor odamni topib litsenziya u bilan litsenziyasini keyin u boradigan lokatsiyasini o'sha qog'oziga yozib u rahbariyataidan xabardor qilib borish kerak bo'ladida qonuniy bo'lishi uchun shu taraflari bor o'shaning uchun man bilmayman boyagi umumiy savoligizga qaytadigan bo'lsak nimadir qilish kerak brend qilish kerak masalan man balki ih qilishayotgandir н hozircha qanaqadir katta natija beryapti deb o'ylamayman shu bo'lmasam tabiatimizni brend qilib yuborish kerakda aytgancha tbc ornaments loyihasini ham location lokatsiya uzb loyihasini ham havolalarini videoni ostida qoldirib ketamiz ko'rib chiqinglar juda ham qiziq ayniqsa lokatsiya ozb bu bu man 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 sizlarniki ekanligini bilmagan ekanman rosa qayerqadir aylangani bormoqchi bo'lsangiz mana shaharda boradigan joy juda ham tez tugab qoladi keyin masalan shanba yakshanba joyga bormoqchi bo'lsangiz bilasiz joylar bor <laughs> lekin uni topguningizcha keyin uni noto'g'ri topib qo'ysangiz birdaniga buzilib ketadida hamma planlar <laughs> rejalar sizlarni shu loyihanglarni bir marta ko'rib qolganimda man ham yo' rostdan judayam sizlarni loyihalar orqali ko'p joylarga borib kelganman judayam muvaffaqiyatli yaxshi loyiha chiqqan lokatsiya uz endi shuni biza hozir bir shu youtubedagi proyektini youtubedagi kanalni ishga tushirishga harakat qilyapmiz bir yildan bero hech amalda olmayapmiz instagramda reels bilan tiktokda tik toklar chiqarib ko'ringlar yaxshi yeb ketadi shunaqa qisqa qisqa qilib anavi faqat ashula tagigi chiroyli joy lokatsiyasi havolada deb yozib ketsanglar vaоpбще yeb ketadi o'ylashim bo'yicha ko'ramiz ko'ramiz uni ham davlatni brend sifatida rivojlantirish kerak deb aytdik ho'p qanaqa qadriyatlarimiz qanaqa qimmatbaho joylarimizi omillarimiz borligini bilamiz lekin shu uh, bilan birgalikda mana ichkaridan chiroyini ham ko'rib turamiz lekin xunuk taraflarini ham ko'rib turamiz o'zimizga seziladi xunuk taraflari bir o'tirganimizda aytib bergundingiz mana hozir siz dizayner sifatida buni sezasiz man dizayner bo'lmay man ham ozе sezishni boshlayapman bu narsani shaharda ketyapsiz vizual kirlanish bor shunaqa vizual axlat ko'payib ketgan ko'z oldida shunaqa binolar turadi binolarni tagida mana bunaqa qizil <gazal>, yashil ko'k to'rtburchak uchburchak birbalo anaqa emblemalar nimalar viveskalar ko'payib ketgan hop uh, bu narsani tartiblashtirish kerak bitta stilga keltirish kerak bitta stilda bo'lishi kerak chiroyli bo'lishi uchun deymiz uh -huh. lekin uh, bu narsani aslida hamma tushunishi oson lekin mana tasavvur qiling siz do'kon ochyapsizda o'sha binoni tagida siz mana shu binoni stili bilan bitta stilda o'zizni do'koningizni yasashingiz uchun siz nima qilishingiz kerak ya'ni kimgadir chiqishingiz kerakmi yoki o'zingiz tushunib turib shu narsani qilishingiz kerakmi o'ziz tushunib turib hech qachon uh, bu narsani qilmaysiz mana masalan uh, uh, odamlarni o'zi tushunishiga yoki vijdoniga havola bo'lgan narsani odamlar hech qachon qilmaydi misol uchunda yaqinda bir e, narsa haqida gaplashib qoldik misol uchun odamlarga tushuntirish kerak buni deyildida masalan tushuntirish kerak ha lekin e, davlat tomonidan yoki ma'lum tashkilot tomonidan belgilangan kriteriyalar mezonlar bo'lishi shart bo'lishi shart chunki qarang aniq bitta odam chiqadi yo'q deydi man shu yerga katta qilib qizil harflarda yopishtirib qo'yaman chunki bu marketing deydi bu odamlarga o'tayotgan ko'rinsin h ko'rinsin deydi hammaga ko'rinsin deydi ha endi qarang boshidan o'sha e, yaxshi savolni berdingiz shunga man o'zimni ham og'riqli e, ichimda doim o'ylab yurgan narsa edi bu narsa shahar shahar judayam e, aynan вывиска deydi deydi so, o'zbek tilida nima deydi o'sha e, magazin va do'konlarni peshtoqiga ilingan e, nomlar nomlar judayam judayam xunuk va judayam tartibsiz qilingan endi misol uchun biz agar dizayner bo'lganimiz uchun bu narsa bizaga qiziq bu bizni nonimiz bizni yo'nalishimiz bo'lgani uchun gaplashamiz bu haqida juda judayam radikalniy yo'l tutish kerak <laughs> hammasini olish kerak mezon bo'lishi kerak mana misol uchun man ko'p ko'ramanda bino quriladi gumbazli bino quriladida peshtoqlari o anaqalari borda arkalari bilan quradida keyin uni arendaga beradi birinchi etajini i arendaga olgan odam katta qilib harflar yopishtirib bannerlarga mana bunaqa oyoqchalar qilib pavuklar qilib turib olib kelib tap qo'yib tashlaydida shunaqa shunaqa zo'r bino shunaqa pul sarflangan binoni mana mezonlar bo'lishi kerak hammasini olib tashlash kerak o'sha binoga общий umumiy shaharni aurasi deydiyu nima deydi обликi ai shahar timsoli shaharni şah, anaqasiga to'g'ri kelishi kerak mana shu narsada bu uchun jiddiy shug'ullanish kerak biza mana o'sha gruziyaga borganimda bir anaqadan erbenbdan uy topdimda и uy yozib qo'ygan yani. ekan ushbu uy batumida batumida buluarda bir ming sakkiz yuz ta to'qson eshinchi yil qurilgan deb yozib qo'ygan ekan manga juda ham qiziq bo'ldi bror yuz yil oldin bir y bir yuz yigirma yil oldin qurilgan o'sha ikki etajli anaqa ekanda domda kvartirani olgim keldi yashang puli ham uncha qimat emas edida şu, qanaqa qilib bo'larekan shunaqa deb yozib qo'yibdi dedimda de. e, gaplashdik bir ayol nataliyam degan yani ayol ekan E, bordik i e, padezga kirayotganimizda endi so'radim manda padezd qop qorong'u padezd balandda naabuncha bu padezilar yoq bu yogga qarab qo'ysanglar bo'lmaydimi deb so'rasam man mana shu kafellar dedi de, shu yuz yil oldin o'sha aa bрусcчаткa e o'xshagan toshchalari yuz yil oldin italiyadanmi qan keltirilgan ekanda siz o'sha пруhatkani haqqingiz yo'q anaqa o'zgartirishga haqqiz yo'qda bu <im> umumiy E, balkonlarini ham o'zgartirishga haqqigiz yo'q chunki umumiy o'sha shaharni timsolini buzadi bu narsa degan fikrni aytdida de. o'shaning uchun ham hamma narsa shundoq bo'yicha turibdida и mana parijga borsangiz man parijda yurman endi parij mayli ho'p etalon сразу to'g'ri u yerda u haqida ham har xil fikrlar bor misol uchun parij judayam kir shahar judayam муsorlar ko'p deyishadi de. lekin mana binolariga e'tibor bersangiz siz <gülüyor> <gülüyor> oynangizga akfa qo'yib ololmaysizdarost mumkin emas yoki siz bitta joyni arendaga oldingiz mana misol uchun dorixona oldingiz manga parijda dorixona juda ham kerak bo'ldi tomog'im og'rib qoldi dorixona qidirdim hamma yoqda bir xil o'sha plyus raqamini viska chiqarganda yonib o'chib turadigan qilib butun ko'chalarda uzoqdan ko'rinib turadi shu plyus yonib turgani borganingizdan keyin juda minimalizmda nomini bir xil qilib hech narsaga xalaqit bermaydigan buzmaydigan qilib oynasiga yopishtirib qo'ygan bo'ladi aynan dorixonani bildiradigan narsa u aynan o'sha plyus u plyus butun shaharda bir xil hamma yoqdada mana shunaqa umumiy qanaqadir e, mezonlar bo'lishi kerakda bizda hozir o'ting ba'zi joylarga borasiz hayron qolasizda viloyatlarda ham shunaqa viloyat markazlarida ham misol uchun qarshiga borsangiz yoki namanganga borsangiz shaharga borsangiz ham odamlar o'zi topgan va istagan narsasini yopishtirgan istagan narsasini endi siz hozir m tomoshabin aytishi mumkin voy bundan ko'p dardimiz borku nima aloqasi bor yo'q man faqat o'sha dizayn tamomlama gapiryapman buni man misol uchun ishsizlik bilan moslashtirmayapman moslashtirmayapmantenglashtirmayapmanda o'shan uchun man o'ylayman albatta mezonlari bo'lishi kerak bunga qattiq qarash kerak hammasini yig'ishtirib turib o'sha tashkilot ma'lum tashkilot belgilab berish kerak qanaqa bo'lishi kerakligini o'shandan chiqib ketmagan holda endi kengroq bo'lsin mayli mezonlar chiqib ketmagan holda o'sha narsani yopishtirish kerak ha chunki masalan agarda hmm. uzoqroq muddat bilan o'ylasak alikobon qurib tashlaydigan binolari borku alikobon yopishtirib tashlashadi a bu saqlanib qolmaydiku <laughs> ya'ni yigirma yil o'tsinalikobo nima bo'lib ketadi pacho bo'lib ketadi urot bo'lib ketadida uni bilasiz yigirma yil oldin qurilgan bu bino lekin saqlagiz ham kelmaydida umuman ishunaqa videyo bo'ladi qanaqadir uh, ulug' ko'rinishi bo'lmaydi masalan hozir uh, ko'p joylarimizni bрuhаткаlarni olib tashlashgan yengillatib qo'yishgan yoki masalan binolarni ham shunaqa mana shunaqa bir balo qilib tashlshyat uni atmosferasi bo'lmaydi uni xuddi qanaqadir yasalgan sun'iy shaharda uh, yashayotganingizdek hissiyot paydo bo'ladi uh, tarix sezmaysiz emotsional qadriyati emotsional qimmatligi valuesi bo'lmaydi shu narsani <night> odamlar tushunmaydi lekin bu narsani prосто biznes bilan shug'ullanayotgan odamga ham tushuntirib berishingiz juda ham qiyin bo'ladida o'shaning uchun buni davlat nazorati davlat qlis kerak bizda misol uchun ko'p qarorlarni emotsional qabul qilamizda xalq o'zi ham shunaqa qabul qiladida mana kechaginda man, man varlamovni mersin turkiyani mersin degan joyi haqidagi videosini ko'rdimda o'sha yerda zo'r gap gapirgan misol uchun man shaharsozlik haqida ma'lum davlatlarga borganimda u yerlarda nima qilinadi birinchi bo'lib yo'l quriladi yo'lni plani bo'ladi to'g'rimi keyin unga qanaqadir infra struktura olib kelinadi tramvayga yo'l qilinadi vea yo'l qilinadi keyin o'shani oralig'idagi joylar binolarga qurilishga beriladi hmm. yoki berilgan bo'ladi lekin undan oldin o'sha yo'llar a o'sha mersin haqida gapiryapti a man bu yerda ko'ryapman hamma yoqqa uy qurib tashlalgan domlarda muraviyka qilib qurib tashlalgan odamlar ko'chib chiqqan lekin yo'l yo'q deyaptida dey, hali hmm. yo'l yo'q desa hmm. keyin o'sha anaqasi ham suhbat olib borayotgan sherigi ham aytyapti ya, ha bu turkiyani og'riqli mavzusi hmm. turkiyada haqiqatdan ham misol uchun shaharsozlikka uncha e'tibor qaratilmaydi boricha qurib tashlanadi bizda ham shunaqa taraflari borda masalan hamma baqirib yozadiku genplan shahar gen plan, plani qani shahar plani qani deb shu narsalar muhimda o'ylashim bo'yicha yechim mana bunaqa bo'lsa kerak hozirdan agarda mana hozir chala parcha bo'lib yotibdiku qayerdadir judayam yangi alikobo bo'i yotibdi qayerdadir nimadir saqlangan haliyam eski davrlarda o'ylashim bo'yicha siz to'g'rii noto'g'rimi fikrim aytsangiz hozir mana boshidan yaxshilab yillab mobaynida saqlanadigan yaxshi materiallardan qurishni boshlashsada nimadiri и o'sha paytdan boshlab bo'ldi mana keyingi avlodlarimizga chiroyli bo'lib qolib ketsin deb teyish man etilsa qarang man bilasizmi nima o'ylantiradi mani bu gapingizga qo'shilaman bu gapingizga qo'shilaman hozir masalan man tushunishim bo'yicha yaqinda oldin bir orada ommaviy qurilish boshlanib ketdiyu shaharda u kichkinakhiina domlarni orasidagi beshta o'ntatik joylarni ham berib yuborishni boshlashdi ko'rsangiz bu yoq'da sobiq ittifoq davrida qurilgan to'rt etajli dom bu yoqda to'rt etajli dom bu yoqda to'rt etajli dom o'rtada такой oldin musor musor qo'yadigan joy bo'lgan bo'lsa o'n etajli dom ko'tarishyaptida şey hozir mani tushunishim bo'yicha buni to'xtatishdi bir yilmi mm. bir yarim yil bo'ldi hozir siz butunlay bir kvartal qilib qurishingiz kerak birdaniga to'rtta beshta dom qanaqadir haligi bolalar maydonchasi qilib qurish majburiyatini berib qo'ygan endi mani o'ylantiradigan narsa hozirda birinchi navbatda o'sha yo'llardagi mashinalar bilan bog'liq bo'lgan vaziyat parkovkalar hozir masalan chas chiqsangiz toshkentda yurb bo'lmaydigan bo'lib qolganu hozir ham mana shu muammoni hozir hal qilish kerak haligacha toshkentda ommaviy avtoturargoh joylar qurish anaqasi yo'q tajribasi yo'q umuman haligacha o'ylamayapti biza haligi man ko'pchilikka aytib berdim shu narsani hao haligacha ko'z o'nimda turadida biza luksemburgga borganimizda <imitation> mashinani parkovkaga qo'ymoqchi bo'ldikda bitta <imitation> kichkina ko'rimsiz kichkina joy turgan ekanda p qilib yozib qo'ygan ekan o'sha yerga navbat beshta moshina turibdi oldimizda keyin navbatda turibmiz ancha turib qoldikda keyin man sherigimga aytyapman u joy bormikan kirganimizdan keyin desam ha yo'q bo'ladi de de. dedi kirdikda shundoq kirdik shu o'ng tarafimga qarasam yozib qo'yibdi birinchi etaj ikkinchi etaj uch to'rt besh pastga qarab besh etaj yerga qarab <sharp> <sharp> parkovka ekan tepada ham bir ikki etaj parkovkasi borda tasavvur lyuksemburg endi bilmayman qanchalik mana bundoq shaharda bitta shahar bitta davlat biz bilmasam aniqane ancha turib qolgansizlar u yerda qanaqadir remont bo'layotgan ekan bizni o'tqazmadi u yoqqada и o'sha joyda ustalar ichkarida ustalar ishlayotgan ekan o'sha bir tarafini parkovkani bir tarafini to'g'irlayotgan ekan lekin butun yevropada har qadamda parkovka bor umuman turmaysiz hammasi inson omili ishtirok etmaydi hammasida man xohlamayman yevropani o'zbekiston bilan solishtirishni man unaqa tajribani tarafdori emasman misol uchun odatda gapirmayman unaqa narsani lekin yaxshi tarafini aytishim mumkin solishtirmagan holda parkovkada umuman muammo yo'q muammo yo'q Ma man xohlayman uh, o'zbekistonda hozir mana yuz ming hozir avtokreditlar ochib yuborilganu hozir bilsangiz zavod moshina yetkazib ham ber olmayaptida vaholanki chetdan qancha elektrokarlar kelyaptida besh yildan keyin umuman boshqarib bo'lmaydigan holat kelib qoladi man o'ylashim bo'yicha parkovkalar ommalashishi uchun mana shu ommaviy parkovkalar paydo bo'lishi uchun xalqimiz parkovka uchun to'lashni ham o'rganish kerakda chunki biz parkovka uchun to'lashni o'rganmaganmiz maksimum ana parkovshiklar bo'ladiku uch ming berib ketamiz bo'ldimi shu to'lovimiz uch ming bergani ham an так to'rt ming beraymikin yoki ko'p ko'payib ketadi uch ming berib ketasiz agarda pul paydo bo'lsa shu sohada parkovkani pul uchun quradigan odamlar ham paydo bo'ladida shunaqa yuz foiz qo'shilaman faqat nimagadir doim o'rganishimiz kerakku to'g'rimi masalan supermarketlar o'zbekistonga endi kirib kelayotganda voy hech kim qaramas ekan san o'zing borib o'zing olib turib o'zing kassaga olib borar ekansan o'g'irlab ketsangchi ko'rmay qolsachi degan gaplar bo'lganu to'g'rimi lekin bu davrdan o'tdikku biz odam moslashdiyu odam moslashuvchanku masalan mayli parkovka qilsin deb ming so'm qilib qo'ysin boshda ming so'm a arzimagan ekanu deb kirishni boshlaysizu sekin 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 o'rganasiz и buni targ'ib targ'ib qilish kerak targ'ibot kerakda misol uchun shu narsa kerak ekanligini turkiya haqida gapirguvdingiz keyin gruziyada ikki yuz yil oldin qurilgan uy haqida aytib berdingizu hmm. o'zim ham esim kelib qoldi yaqinda turkiyaga borib kelgundim man ham uydagilarim bilan istanbulda pera, pera palas degan mehmonxonada to'xtadikda perapalas u ham shu qadimgi mehmonxona ekan u turkiyadagi eng birinchi paydo bo'lgan beshta yulduzli otel ekan ichida elektrichеский lift bor yuradigan o'sha lift o'zi butun yevropada ikkinchi lift ekan eng birinchi paydo bo'lgani efil minorasida ekan и o'sha lift haligacha ham ishlayapti mehmonxonaga kirganingizdan keyin ro'yxatdan o'tib bo'lganingizdan keyin o'sha liftdan sizni olib chiqishadi anaqa mundoq atrofi qafas qilingan o'zi такoй yog'ochli lift oynachalari bor ichiga kirasiz g'ichillab yotibdi polniй g'ichillab yotibdi siz bilan konsyerj kiradi albatta olib kiradi mundoq ko'rsatadi oldid tablichkasi ham turibdi o'sha liftdan chiqasiz lekin ko'p ishlatishingiz mumkin emas faqat kirganingizda konsyerj bilan birga ishlatsangiz bo'ladi i o'sha en turkiyadagi eng birinchi mehmonxona bo'lgani uchun u uh, yerda uh, jaklin kennedi uh, hichkok uh, ataturk keyin uh, hemingway и uh, agata kristi turgan ekan и uh, ana o'sha yerda полярniy ekspress yo poлярныйmi восточный ekspress asari borku восточный sharqiy ekspress o'sha asarini bir parchasini o'sha yozganmish и xonalarni oldiga borsangiz ham agar o'sh masalan agata kristi turgan bo'lsa yozuvchisi ham bor u yerda bu yerda shu yili shunaqa paytda agata kristi turgan bu yerda hich turgan hich ko'kka вще nafaqat tablichkasi eshikda timsoli ham bundoq chizilgan ekan sizlar o'zi qidirib shu mehmonxonaga aynan maqsadli maqsadliyubordinlar qimmat bo'lsa kerak qimmat <laughs> <laughs> <Tomata> ekan lekin <laughs> uh, tiyilmagani uchun o'sha paytdan tiyilmagani uchun ichlari oddiy hozir mana anai lyks narsalarni xohlaydigan odamlar borku o'shanaqalar mm. kirib qolsa ey nima oddiy joy ekan eski joy ekan deb o'ylaydi lekin estetikani tushunadigan <imitation> odam bo'lsa o'sha tarixni sezadigan odam bo'lsa kirasiz mazza qilib yuborasiz nomerlarni ichidan <imitation> nomerlarni ichida krovatlar ham mebellar mebellari ham an anaqa etaj etajli mana bunaqa mebellar bo'lardiku mana bu yerda oynasi mana bu yerda oynasi bor anaqa shkafchiklarimda ochiladigan qanaqadir kichkina qasrga o'xshab quriladigan mebellar bo'lardiku o'sha payt o'shanaqa mebellar turibdi devorlar отдеlkalari потолокlari oddiy qilingan lekin o'sha payt uchun lyuks deb hisoblangan и даже to'g'ri bu plyus emas lekin anaqa eskicha hid ham borda u yerda nomerlarni ichida lekin shundan ham kayf qilasiz chunki qanaqadir atmosferani sezasiz teyilmagan teyilmagan hech nima qilishmagan o'sha deb u o'z ichida tarixi воспоминание nima bo'lardi anaqa xotiralar xotiralarni olib ketgan olib kelgandek o'sha xotiralarni sezasiz ichingiz bilan qanaqadir mana shu yotibman deb yotasiz anaqada men ham anaqaga borgandim eynshteynni yashagan uyiga borgandim uyimiz ekan uy eanda shvetsariyada mundoq kirsangiz qop qorong'u bundoq aylanasiga chiqasizda anaqaga ikkinchi etajgada i o'sha ayoli bilan yashagan joyi kravati divani hammasini qo'yib qo'ygan ekan qarib xotin o'tiribdi sizga bilet sotib o'tiribdida и kirib mana misol uchun o'shanda hozirgi siz aytayotgan hissiyotlarni o'shanda man hamhis qilgandimda masala uno kreslo siz ushlasangiz yoki o'tirsangiz his qilasiz shu mana shu yerda o'tirganeana shu yerdenhen o'tirgantean ana shu yerda o'tirib yozgan mana shu oynadan qaraganda ko'chagaaete qaragan keyin so'rai a bu tualet qayerda deb so'rasa birinchi etajga tushishgan d eshte mana shu yerda o'tirgandi tualetdakeyn o'sha biza yoshligimizda qanaqadir kino ko' yoki san'at asari kimdir chizganir mundoq ikkita chiziq chizib qo'ygan ikki yuz yil uch yuz yil oldin qimmat sotilgan bo'lsa haligi voy shu ham san'atmi yoki mana shu nimasi u keyin man tushundim ana shu vaqt oralig'ini his qilishingizga pul to'lar ekansizda ya'ni o'sha davrida o'zini davrida buyuk bo'lgan odam chizgan asarni xotiralari uchun pul to'lar ekansizda ha juda yam to'g'ri aytdingiz odamlar ko'pchilik ey nimasi qiziq eski narsa biza man uchun просто eski narsa deyish mumkinda lekin aslida ular odamlar nima uchun nega shu eski narsaga teginish uchun tegish uchun pul to'layotganini tushunmaydi chunki mana mana shu hissiyot bor ha shunaqa vaqt sezasiz shunaqa mana shu qatlam qatlam bo'lib ketgan xotiralarni sezasiz shunaqa ana shu uchun odamlar pul to'lashadi lekin ko'plar bu narsani tushunishmaydi и mana shu paytda odamlarni nimalarni tushunmasligi haqida gapiryapmizku e, shahar timsolini qurish haqida gapirayotganimizda esimga kelib qolgandi mana hop tadbirkorsiz magaziniz bor do'kon ochmoqchisiz siz tadbirkor bo'lib turib dizaynga o'qimagansiz bu narsalarni tushunmaysiz qanaqa qilib siz mana sizni o'sha viveskagiz yozuvingiz do'konni nomi dizayn bo'yicha chiroyli ekanligini tushunishingiz mumkin chunki odamlar e, dizayn bo'yicha sezgirligi har xil bo'ladi man ham masalan rejissyor bo'lsam ham masalan kadr qanaqa ko'rinishini sezolaman yaxshi kadr qo'yilganmi yomon kadr qo'yilganmi bu narsalarni sezolamanda lekin masalan vipusklarimiz texnoplov vipusklari uchun oblojhka yasayotgan paytimizda obloskani sezlmayman zo'r chiqdimi yo'qmi ma? yoki masalan shrift tanlayotganda ham shrift yaxshimi <small> yomonmi sezolmaymanda qanaqa shrift ekanligini o'zim o'ylab topolmayman ichimda mana shu qobiliyat yo'q o'ylaymanki shu judayam katta aholida aholini katta qismida shu dizaynni to'g'ri tushunish nima chiroyli nima chiroyli emas mana shu qobiliyati yo'q bo'lsa kerak shu narsani tushunish qobiliyati yo'q bo'lsa kerak shu qobiliyatni qanaqa qilib tarbiyalash mumkin mana savol a o, qobli, o, u qobiliy o'sha narsani tushunish qobiliyati kerakmi o'zi degan savol borda de? mana masalan qarang siz o'ylamaysizmi misol uchun har bitta sohani o'zini mutaxassislari bo'ladi va ular hal qilish kerak debda de? masalan siz mashina sotib olayotganingizda o'sha mashinani ham siz uchun kimdir o'ylaganku ya'ni hmm. mutaxassislar o'ynagan siz o'tirganingizda o'zngizni qulayhis qilsangiz u sizga chiroyli tuulsa siz uni sotib olasiz lekin siz hech qachon o'zingizni xohishingiz bilan mashinani yasattirolmaysiz to'g'rimi o'shaning uchun ham man yaxshi savol berdingiz ko'pincha biz qiyin juda ham qiyinchilikka duch kelamiz masalan yaxshi dizayn qilib beriladida klient a, ya'ni buyurtmachi a hammasi yaxshi lekin keling mana logotipni kattroq qilamiz mana bu yozuvni qip qizil qilib qı bering <cuk> deydi de, <cuk> dey de, keyin orqani ku'm ku'k fun qilib bering deydi keyin o'zi boshqarishni boshlaydida keyin siz tushuntira tushuntirolmaysiz unga yo to'xta og'ayni bu eng to'g'ri yo'l yaxshi variant qilib berildi sanga bu dizayn nuqtai nazaridan hamma narsa yaxshi to'g'ri to'g'ri kattalikda turibdi deb de, tushuntirib ber olmaysiz va ommani butun hammani bu narsaga tarbiyalay oolmaysizda o'shaning uchun ham katta tashkilotlar katta dizaynerkiy studiyalar ular qanaqa qilishadi masalan klient kelayotganda aytadi uchta taklif beramiz yoki ikkita taklif beramiz har bitta taklif bo'yicha ikkita yoki bitta o'zgartirish qilib beramiz agar senga ma'qul kelsa okay yoki bo'lmasam boshida o'sha to'lov qilganingda ellik foiz agarda biza davomiylik ishlay olmasak shartnoma bekor qilinadi va ellik foiz to'lov bizda qoladi deyiladi o'shaning uchun ham ko'p tashkilotlar mana hech ko'rganmisiz misol uchun b y aytganimizdek qaysidir katta kompaniya qanaqadir rebranding qilgan bo'lsa yoki redizayn nimadir qilgan bo'lsa va yoki umuman boshqa dizayn qilgan bo'lsa oddiy narsa qilib qo'ygan bo'lsa voy oddiyku deysiz oddiyku nima nima bu chiziq deysizda a lekin o'sha tashkilotga o'sha katta kompaniya o'zini ideologiyasini ya'ni g'oyasini tushuntira olgan va to'g'ri ekanligini isbotlay olgan bo'ladida shuning uh, uchun ham butun xalqni yaxshi narsaga uh, yoki nimadir o'zi sohangizdan kelib chiqib nimadirga o'rgatishingiz uh, ham to'g'rimi noto'g'rimi man bilmayman lekin yaxshi narsa qilish kerak o'zi borgan sari ko'nikib borishi uchun masalan yaxshi filmlar ishlansa yaxshi kliplar ishlansa yaxshi ashulalar ishlansa xalqni ham shunga bo'lgan ehtiyoji oshib to'g'ri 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 yaxshi narsa eshitishni boshlaydida yoki man bilmadim misol uchun ba'zida o'ylayman hamma narsa ham kerakmikin deb o'ylaymanda masalan sal boshqaroq gap gapiraman ba'zida man o'ylayman что yomon narsa xohlayotgan odamga yomon narsa berish kerakmikin deb o'ylab o'ylabqamana yomon narsa bilan o'zini biqib ketsin deb yo baxtli his qilyaptimi masalan mana shunaqa narsa bo'ladiki siz variant qilamiz misol uchun to'rtta variant qildika to'rt xil a bittasi yutadigan eng zo'r variant misol ikkita munora variant uchinchisi misol uchun qolganlarni otqazib yuborish uchun qilingan eng yomon variant bo'ladi misol uchun uni fonida bular juda yaxshi ko'rinishi uchun mana shu eng yomon variantni yutadigan tanlangan anaqa vaqtlar ham bo'lganda mana shu yoqdi deb voy mana bu zo'r ekan deb tanlagan vaholanki u qanaqa qilingan misol uchun rangli katta hamma narsa tiqib yuborilgan qilingan bo'lganda misol uchun shu mana shu narsani gapingiz bo'ldimi mana nar shu narsani qanaqa qilib odamni tarbiyalash mumkin masalan tasavvur qilaylik menga o'xshagan odam bo'lsada tushunib turibdi sezmayotganligini tushunib turibdi chiroyli narsani sezmayotganligini qanaqadir noto'g'ri narsani tanlayotganligini tushunib turibdi lekin o'rganmoqchi mm. masalan nima chiroyli ekanligini tushunishni o'rganmoqchi nima qilish kerak balki bunga masalan xuddi shunaqa bir savol tashlangandi twitterda endi biz bilasiz twitterda juda ko'p o'tiramiz ko'p iqtiboslar ham twitterdan keladi did did bu tug'mami yoki shakllanadimi degan savol tashlanganida bir juda yam ko'p anaqa yevropada yoki amerikada yashaydigan bizani diasporalar javob berishganda exactly. ya'ni did bu shakllanadi ya'ni siz misol uchun mana o'zbekistonda yoki biror bir o'zbekiston biror bir viloyatida tug'ilib o'sgan odamsiz a u yerda bir ingliz tilini o'rganib yurgansiz o'ziga yarasha kiyinish uslubingiz bor a a lekin nimadir bo'lib siz misol uchun germaniyani qaysidir там o'qishiga grant yutib oldingiz va ketdingiz uch yildan keyin yoki ikki yildan keyin sizni kiyinish uslubingiz qarashlaringiz u sizga bergan oroq hammasi o'zgaradi to'g'rimi siz misol uchun djinsi shim keda kiyib oq futbolka ustidan такой ko'ylak rubashka kiyib так стильный bo'lib qolasiz to'g'rimi ya'ni sizni didingiz shakllanish boshlaydi nimaga chunki atrofdagilarni ko'rish boshlaysiz ular bilan birgalikda siz o'sha magazinga borasiz gipermarketga uyerda magazindagi anaqalarni ko'rasiz ularni kiyinishlarini qilasiz man o'ylayman mana shu narsa atrof muhitga bog'liq deb o'ylayman masalan sizni siz, siz hozir mana bu yerda alfada dizaynerlar jamoasi bilan ishlashni boshlasangiz misol uchun operator rejissyor prodyuserlar dizaynerlar animatorlar bir yil ikki yildan keyin sizni ikki yil oldingi qarashlaringiz shriftlarga nisbatan boshqacharoq bo'lishi bo'lish boshlaydida o'sha atrof muhitda yaxshi produktga yaxshi narsaga o'rgatib boradida ya'ni насмотренnoсть ha ha xuddi shunaqa ya'ni uh, odam chiroyli narsa nima nemi... chiroyli deb nimani atashni bilish uchun referens sifatida misol sifatida chiroyli narsalarni ko'rishni boshlash kerak boshlash kerak ha mana masalan bizda mana siz hozir mana poster qildingiz posterni bilaayapsiz shrifti yaxshi yomonligini siz boshqa o'sha pinterestlardan <oticality> yoki oh. boshqa saytlardan chiroyliroq undan ham ko'ra xuddi shuni analogi sifatida boshqa referenslarni ko'rish boshlaganingizda sizda solishtirish paydo bo'ladi qachonki solishtirish paydo bo'lsa u siz sizni qarashlaringizni o'zgartirib o'sha didni shakllantirish boshlaydi aynan dizaynga nisbatan man shunaqa deb o'ylayman chiroy nima ekanligini dizayn taraflama tushunadiganlar kam deyapmiz shu payt o'ylanib qolyapman mana sizni studiyangiz bor mana klientlaringiz bor kelib zakaz qilishadi bizani o'zbekistonda dizaynga bo'lgan muhtojlik bozorimiz qanchalik katta o'zi va bir payt o'ylab qolamanda nahotki tugab qolmaydi kliyentlar nahotki har safar dizaynga muhtoj bo'lib keladi klientlar qanaqa bozor o'zi qanaqa bizada qayerdan birdaniga odamlar ularga dizayn kerak ekanligini tushunib qoldida dizaynerskiy studiyalarga borib ana shu narsani talab qilishni boshlashyapti chunki oldingi paytlarda esingizda bo'lsa o'zim ham bunaqa odamlarni tanlayman kompaniya tuzishyaptimi kompaniyani logotipini dizaynini o'zi yasab tashlaydida masalan o'ziga qanaqa yoqsa <laughs> qaysi payt odamlar shu narsani tushunishni boshlashdi ularga dizayner kerakligini va mana ba'zi bir kompaniyalar dizaynga umuman pul ajratgan tayyor emas ming dollar ajratgan ham e ko'p ko'pu ming dollar deb o'ylashadi uh -huh. ba'zi bir kompaniyalar o'n ming dollar ajratgani tayyor mana mana shu qayerdan shakllanadi dizaynni qadrlash uh tushundim uh -huh. sizni raqobatdan raqobatdan shakllanadi qarang ya'ni nimadan birinchi savolingizga javob bermoqchiman nahot dizaynga bo'lgan talab shunchalik va u tugab qolmaydi degan savol beryapsizu man o'zimni yetib kelgan va o'zimni shaxsiy fikrim man ham o'zimga savol berganman berganmanman ma'lum qo'rquvlarim borda keling mana misol uchun studiya haqida gaplashadigan bo'lsak biz butun boshli bir katta ofisni ijaraga olganmiz va u yerda xodimlar bor va judayam katta oylik xarajatimiz bor mana shu narsa manda qo'rquv bor man har oy shu xarajatlarni ya'ni ofisda ushlab turish xodimlarga oyliklarni chiqarib berish uchun man doimiy pul topa topaolamanmi degan qo'rquvim mm. bor ya'ni tadbirkor sifatida oldin man uzoq yillar davomida boshqa joyda ma'lum oylikka ishlaganman mani hech qanaqa o'y xayollarim bo'lmagan doimiy oyligim bor buni ustiga buyurtmalarim bor shaxsiy yaxshi yashaganman qachonki siz tadbirkorlik qilayotganingizda sizni qo'rquvlaringiz bo'ladi qila olasizmi qila olmaysizmi shuni degan Uh, buning uchun sizga doimiy buyurtma kerak uh, men o'ylayman o'ylab ko'rganman sizni savolingizga o'ylab ko'rganim biz masalan uchinchi dunyo mamlakatimizda ya'ni mm -hmm. yana bir tomondan rivojlanayotgan davlatmiz uh, masalan yevropa ba'zi davlatlarga qarasangiz bundoq borsangiz bundoq atrofga qarasangiz ular eng yuqori потолokka yetib borib bo'lganda mana man zafar qoshimov bilan intervyuimda zafar aka o'sha bitta yaxshi gap aytgandi men oldin ham aytganman shuna gapni masalan siz parijga yoki boshqa katta shaharga yevropa katta shahariga borsangiz va u yerda siz supermarket ochadigan bo'lsangiz bozorni to'qson yetti foizi band ochib bo'lingan supermarketlar o'zbekistonda bilmasam bir besh foizmi degandilarda yana to'qson besh foiz bozor bo'sh supermarket ochish uchunda i dizaynda ham shunaqada minglab tashkilotlar bor umuman dizaynga ish tushmasdan lekin biznesini qilayotgan haligilar hali dizaynga kirib kelishadi ular qachonki uni raqobatchisi dizayn qilayotganini hmm. ko'rganida mana masalan uh, bitta tashkilot mana peymi deylika zo'r yoki mana ishonch yoki korzinka zo'r bir rolik ishladi xalqchil ijtimoiy bitta rolik ishladi video rolik ishladi uni qanaqadir abstrakt qilib berdi deylika haligini raqobatchi ko'rganida o'sha şey rolikka aylantirayotgan odamlarga ulashilayotganini ko'rganida u o'ziga savol berishni boshlaydida a balki biz ham qilarmiz u qilyaptiku uni ustun taraflari 'ro'lti reputatsiyasi zo'r ko'rinyapti zo'r ko'rnyapti reputatsiya zo'r ko'rinyapti balki biz ham qilarmiz degan savolni berib boshlaydida raqobat raqobat sog'lom raqobat doim o'sishga olib keladida buni endi bu oddiy narsa hammamiz bilamiz to'g'rimi o'shaning uchun ham misol uchun boshqa uni raqobatchilari dizaynga e'tibor qaratayotganini ko'rgan tashkilot o'zi ham dizaynga e'tibor qaratishni hmm. boshlaydi o'shaning uchun biza rivojlanayotgan davlatmiz man keyin o'zi biz dizaynni ham yaxshi ko'radigan колоритны narsalarni yaxshi ko'radigan xalqmiz Ma, man o'ylayman dizaynga doim talab bor и e, bo'ladi i haliyam bo'lsa judayam katta bozor bo'sh и dizayn studiyalar ham kam so, judayam kam e, haliyam bo'lsa biz hozir mana poytaxt va katta shaharlarda dizaynga ehtiyoj borda siz misol uchun viloyatga borsangiz haliyam bo'lsa dizaynga ehtiyoj yo'q ular dizaynsiz ishlayapti bu xuddi anaqaga o'xshaydida biza anaqa bilan intervyu qilganimizda fbni rahbari o'sha shohruh bilan intervyu qilganimizda mana marketing marketing deysizu masalan milliy taomlarga marketing reklama nima hmm. keragi bor deganda yoki hmm. mana somsaga hmm. <laughs> zo'r somsas qilsangiz haligi somsa ulgurmaydi hamdaketaveradi ketaveradida bozor dahshatda o'zbekistonda bozor shunaqa katta esizdami biz bilan gaplashgandikda shunaqa hamma yoq qaynaydida misol uchun oddiy mana jomiy bozorga boryapman atrofga qarayapman qaynab yotibdi butun bozor ishonchga qurilgan narsagizni esinizdami gaplashuvdik hatto sizni kontaktlaringizni ham qanaqadir qog'oz ham talab qilmaydida siz, <de, gülüyor> <de, gülüyor> i̇şte, işte, işte, yani, siz borib bozordan magazindan ellik million so'mlik narsa sotib olasizda bo'ldi aka ketavering orqangizdan o'n mo'nta yetkazib beramiz deydi bo'ldi shundoq kontaktingizni yozib berasiz bo'ldi shunaqa kattaki hozir o'zbekistonda bozor i tartibga solinmaganda o'shaning uchun ham siz hozir nimani qilsangiz ana shunda agar to'g'ri qilsangiz yaxshi qilsangiz ana shunda muvaffaqiyatga erishish ehtimolingiz juda yam kattada istalgan otilib chiqqan sohalarni olib qarang mana blogerlarni vaynerlarni oling bolalar yosh yosh bolalar nimalar qilishyapti qanaqa katta pul ishlashyapti qanaqa katta pul ishlashyapti dahshatga tushasizda ha La. lekin shu bilan birgalikda uh, mana hozir boshida hozir mana bunaqa ideya berib qo'ydikda biza uh, agarda reputatsiyangiz oshishini xohlasangiz boshqalarni ko, ko, ko'z oldida chiroyli kompaniyangiz chiroyli ko'rinishini xohlasangiz dizaynerga ishoning deb qo'ydikda de. lekin shu bilan birgalikda bilamizki har bir dizaynerga ham ishonib bo'lmaydi yo'q yo'q mana qarang biza bunaqa dedik bunaqa dedik biz aytdikki agar reputatsiyangiz oshishni xohlasangiz va dizayn sizga kerak dedik ha biza dizaynerga ishoning demadik dizayn a keyin qanday dizaynerni tanlash bu endi uni shaxsiy masalasi mana qanaqa tanlash kerak dizaynerni yaxshi savol juda yam yaxshi savol qachon qaysiki qarang mana m hozir qo'shib ketaman qo'shib ketaman chunki hozir birinchi aytgan narsangiz balki uni portfoliosiga qarash kerakdir ya'ni yasab bo'lgan qilib bo'lgan ishlariga qarash kerakdir ho'p to'g'ri lekin mana o'tgan safar lebedev haqida gaplashguvdik rossiyalik mashhur dizayner lebedev bir paytlar zo'r narsalar qilgan lekin bir paytlar umuman tushunmaysiz rostdan ham shu narsani lebedev yasadimi deb hayron bo'lasiz chunki bema'ni oddiy narsa bo'ladi qanaqadir o'xshamagan narsa bo'ladi o'sha paytlarda mana masalan dizayner tanlab olsizz portfoliyosiga qarayapsiz qaysidir narsani zo'r qilgan rostdan ham lekin qaysidir narsa umuman sizga to'g'ri kelmaydi estetikangizga umuman to'g'ri kelmaydi tushunmaysiz nega unaqa qilganini ana o'sha payt portfoliosi ham aralash bo'lsa qanaqa tanlash kerak dizaynerni mana masalan mana shu savolga mani javobim sal boshqacharoqda qanaqadir paradokslardan iborat o'tgan safar siz bilan o'tirib gaplashganimizda ham man o'zimga juda ko'p savol beramanda mutloq narsalar bo'ladimi bo'lmaydimi degan mana masalan siz bilan biza ilon mask haqida gaplashdik a ilon mask butun boshli twitterni sotib oldida oyog'ini osmondan qilib to'g'rimi hamma narsani logotiplarini o'zgartirib tashladi nomini o'zgartirib tashladida и qanaqa e, bo'lishi kerak bu to'g'rimi noto'g'rimi yoki ham biza ham bu to'g'ri ham noto'g'ri deb qabul qilsak bo'ladimi bo'lmaydimi mi degan de, de, de. savol oxirgi paytlar mani juda yam qiynayaptida ya'ni biza biron nimani mutloq deyishimiz qanchalik to'g'ri o'shaning <laughs> uchun ya'ni aytmoqchimanki yaxshi dizayn yoki yomon dizayn deyishimiz ham noto'g'rimi deb o'ylaymanda misol uchun kinolarda yani ham ba'zi kinolar bor zo'r zo'r festivallarni yutgan lekin hech qanaqa bestseller bo'lmasdan qolib ketgan kinolar borda e, e, ko' kattako' ko'rilmasdanda e, o'shaning uchun ham man o'ylayman e, dizaynda siz avvalo -av -av bilishingiz kerak qanaqadir e, buyuk narsa bo'lishi shart emasda to'g'ri narsa bo'lishi kerak deb hisoblayman man misol uchun dizayn to'g'ri qilinishi kerak to'g'ri dizaynni juda yam ko'p tashkilotlar qilib bera oladi endi sizni savolingizga keladigan bo'lsak portfoliyo ham и keyin hozir eng to'g'ri bizni o'zbekistonda umuman markaziy osiyoda to'g'ri ketayotgan narsa bu festivallarda bo'lgan g'alabangiz yutganingiz bu yaxshi anaqa qilyapti bizada bu yil bolalar aytishdi kelinglar besh oltita ishlarimizni olib biz ham festivallarga yuboraylik buyurtmachilarga ko'rsatishimiz uchun bizani muvaffaqiyatimizni ko'rsatib berish uchun deyishdida o'shaning uchun man o'ylayman eng to'g'ri yo'l qanaqa bo'ladi agar bu bitta katta kompaniya bo'ladigan bo'lsa u kompaniyani o'zini bo'limi bor marketing bo'limi to'g'rimi shu dizayn bilan shug'ullanadigan ya'ni dizaynni buyurtma berib turib keyin uni qabul qilib oladigan mutaxassislari bo'ladi mana shular o'zlari belgilashi kerak masalan bir tashkilotga chiqdimi o'sha tashkilot variant berdimi keyin u yerdagi marketologlar yoki bo'lmasam boshqa piar bilan shug'ullanadigan yoki katta ehtimol bilan o'zini dizayneri bo'ladi kichik ishlarni qilib yuradigan umumiy qanaqadir maslahat guruhi tashkillashtirilib ana shu dizayn ularga qanchalik darajada to'g'ri keladi to'g'ri keladimi kelmaydimi shuni aniqlash kerak deb hisoblaymanda lekin umumiy qarashim shunaqaki ozgina unaqa noprofessional ko'rinishi ham mumkin qilaverish kerak masalan yaxshi dizayn ham yomon dizayn ham bo'laverishi kerak i yakunda qaysi biri yashab qolishiga bog'liq yoki ikkalisi ham yashab qolishiga bog'liq man misol uchun behzod hoshimov bilan intervyu qilganimda manga ham juda qiziq odamlarni qarashlarida aynan aynan mutaxassis sifatida qarashlari ham emas ularni har bir odamni o'zizni mulohazalariz bo'ladiyu xulosalariz bo'ladi o'zigizga beradigan nahotki debsiz yoki bo'lmasam bundoq o'ylab qolasizu qanaqadir vaziyatni ko'ribda и keyin qanaqadir fikrlar tug'iladiu ichingizda man mana shunaqa savol mana shunaqa savollarni berishni yaxshi ko'ramanda bekzod hoshimov o'sha zo'r gap gapirgandi ta'lim bo'yicha ya'ni xususiy universitetlarni ochilishi bo'yicha man o'shanda xuddi sizlarga savol bergandim ho'p agar xususiy ta'lim ochiladigan bo'lsa maktab yoki xususiy universitet ochiladigan bo'lsa ko'payadigan bo'lsa u bemalol bo'lib ketadigan bo'lsa u yomon tahsil berishi ham mumkinku uni qanaqa qilib qanaqa qilib bilasiz uni deganda de. beraversin degandi de. beraversin odamlar keyin o'zi bilib oladi hmm. masalan siz yomon ta'limga yomon universitetga siz katta kontrakt to'layapsizmi u yerdan chiqqandan keyin siz tanishlaringizga o'rtoqlaringizga ijtimoiy işte, tarmoqlarda buni gapirishni boshlaysiz va u universitet yomon ekanligini qolganlar ham bilgan sari e, anaqa shu e, universitetni reputatsiyasi tushib bora bora yopilib ketadi va qolgan universitetlar reputatsiya uchun kurashishni boshlaydi deganida ya'ni mana umumiy xulosa qanaqadan iborat <laughs> hamma bir qur aldanib olish kerak bir aylana aldanib olish kerak huolihhun ha tushunlih uchun shu uchun masalan siz ham qanaqadir kursga bormoqchi bo'lasiz voy mana mana bunaqa kurs boshlandi mana shunday o'qiyman deysizda reklamalar bo'lib ketsa hamma joyda keyin borasizda uch marta borganingizdan keyin вообще sizniki emas ekanligi va вообще просто дурацкий narsa ekan degan xulosaga kelasiz to'g'rimi a keyin siz unaqa xato qilmaysiz bo'ldi o'shaning uchun ham man o'ylayman dizaynda ham xuddi shunaqa qildiraversin yomon dizayn bo'lsa ham qildirsin vaqt o'tib keyin yaxshisini qildirib oladi yaxshi savol nima uchun biza nima uchun hamma narsa ideal bo'lishi kerak degan qarashni olg'a surishimiz kerakda mana shu ham sal tushunarsiz lekin bu boyagi aytgan narsamizga emas parkovkaga tegishli emas парковка yaxshi bo'lishi kerak misol uchun davlat o'zini majburiyatini olgan bo'yniga olgan narsalarni yaxshi qilish kerak keyin obir gaplashuvdikku Uh, mana marketing bo'limi bo'lishi kerak deyapsiz marketing bo'limi o'sha dizaynga buyurtma beradi dizaynni qabul qilib oladi uh, o'ylashim bo'yicha rostdan ham uh, kalit bu ya'ni agar kompaniyani boshlig'imisiz marketing bo'limini ochdingizmi aralashish <laughs> kerak emas o'ylashim bo'yicha chunki mana ko'pincha o'zingiz aytib beradiniz ko'pincha kompaniyalarda boshliqlarni o'zi dizaynni umuman işte nimani tushunmaydi biznes bilan shug'ullanadigan odamlar что то бу дизайн чето bu dizayn bo'lmadi mana bunaqa qilsin devoadiku shunaqa qizil qo'shsin ko'k qo'shsin deb anaqa o'zi xohlagancha aylantirib yuboradiku baribir dizaynni o'sha noto'g'ri bo'lsa kerak chunki man eslayman o'shanda ham aytib bergandim maktab kitoblari borku maktab kitoblarini davlat muassasalari hal qiladi davlat muassasalarini marketing bo'limi bor lekin ular ham baribir o'sha en boshlig'iga bo'ysunadibun nomiga ochib qo'yilgan просто shug'ullanib beradi ko'rsatadi ha yo'qkeyn keyin уже qabul qilaveradi o'sha deb maktab anaqa o'quv kitoblari dizayni har doim не то bo'lgan masalan qanaqadir yashil kir qanaqadir yashil yozuv shrift rangdagi shrift ko'k fonda foni ham qanaqadir bir balo umuman estetikani estetika u kitoblarda yo'q bo'lgan va o'zi o'qigingiz ham kelmagan u kitoblarni chunki ko'rinishi не то bo'lgan har doim bizda rahbarlarni ulug'lash borda ya'ni yoki bo'lmasam rahbarlar o'zi rahbar bo'lgandan keyin qo'rqitib qo'yadi o'zini ishchilarini masalan siz hech qachon bunaqa holat -man, ko'rmaysiz raisa rais misol uchun bo'ladi kam misol uchun raisga bitta narsa olib kirdingiz mana shunga dizayn qilib olib kirdiniza keyin siz mana shuni qildik desangiz mana marketing pu yoki dizayner edi dizayner bor katta kompaniyani dizayneri edi mana shuni qildik rahbar e nimaga buni unaqa oq ko'k qildinglar fon qilib yuboringlar orqasiga qip qizil qilib desa yo'q бbратан bu ishlamaydi u siz aytayotgan narsa noto'g'ri narsa uni qizil qilib bo'lmaydi u odamni ko'zidan qon oqib ketadi o'shaning uchun mana shu taklif to'g'ri taklif man o'ylayman shuni qilish kerak deb gapira olmaydida ko'pchilik o'sha o'sha narsa minus bo'lib qoladida bizda endi bu juda yam ko'p gaplashilgan juda yam ko'p anaqa qilingan bizda rahbar har sohada mutaxassis hamma sohada o'shandan voz kechish kerak tom podkastimizni ko'rayotganlarga eslatib o'taman bir necha marta intervyu oldim nima qildim deb aytyapsiz laziz akani ular degan loyihalari bor qadimgi zo'r loyiha Uh, uni ham havolasini albatta videoni ostida qoldirib ketamiz kirib o'rgansanglar bo'ladi uh, juda yam qiziq hujjatli filmlar ham bor uh, intervyular ham bor uh, ijtimoiy roliklar ham bor uh, juda yam qiziq ko'rsanglar kursiyle... ajablanmaysizlar ketkazgan vaqtinglarga uh, laiza aka rahmat kelganingiz uchun uh, zo'r suhbat bo'ldi uh, gaplashadigan gapimiz endi yani ko'p sezib turibman ani haligi qazib bundoq temalarni topib olmaganmiz hali hammasiga yetib bormadik lekin har doim ikkinchi krugdan hammani chaqiramiz o'shanga keyingi safar chaqirganimizda ham kelasiz degan umiddaman ungacha o'zimiz uchrashib там темаlarni обсуждат tayyorlab qo'yib yana bir marta uchrashamiz degan umiddaman o'shanga vaqt ajratib kelganingiz uchun katta kattakon rahmat sizga rahmat kattakon rahmatu qalay

ularni xalq qilib tashlash xalqni o'ylash qahramon narsani kutib qolganda podkas odamlar masalan nima gap bo'sa shunga hay qilgana birichi podkast olib chiqqan paytda просто odam gaplashib o'tirasiz ishlab eshitib o'tirasiz ovoz yaxshi yozilgan д да да dunyoni hech kim o'zgartirayotgani foydali nanformatsiya shunaqa shunaqa shunaqaпросо tushunadigan odamlar siz bilmagan narsa haqida gaplashi o'zi podkastda hech qanaqa tayyorgarlik ham shart emasda да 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 просто vayb bo'lishi kerak